Assalomu alaykum, Artur Shoh obunachilari. Bugun biza Israilamiz yana tovarlar обзор etmekka keldik. Ikkinchi место sini manzilına keladigan bo'lsak, banda shopping center oladi. Shopping centerdan shunday yonboshida joylashgan bo'ladi. Ikkinchi место. Bo'lmasa bir yonboshdan narx-navlari обзор, yangi tovarlar keldi. Shularni bir yonboshdan narx-navlari bilan tanishtirib chiqamiz. Artur Shoh o'zi Toshkentdadir. Ondan men Real Xorazm обзор etib berib turibman. Bo'lmasa boshlaymiz. Assalomu alaykum, Israillar. Siz yaxshimisiz? Savdo bo'lib Yaxshimisiz? turibmi? Sog'liq yaxshimi? Siz ham yaxshimisiz? Qalaysizlar? Rahmat. Tinchmisizlar? Ong, toza tovarlar kelibdi-ku. Toza tovarlarda zo'rlari keldi, удар lari keldi. Faqat bir kun, 2 kun kech qoldi. Ong, Avvalambor o'zimizni O'zbekiston xalqimizga Hayit bayrami bilan, Navro'z ayyomi bilan tabriklaymiz. Hamma sog' salomat, tinch bo'lsin. Yurtimiz tinch bo'lsin. Osmonimiz musaffo bo'lsin. Xalqimiz boy, millioner bo'lsin. Undan keyin biz ham shu qatorda bizga ham bo'lsin. Tinch bo'linglar. Qani, kelinglarchi, qayerdan boshlaymiz? Yangi tovarlarimiz kelgan. Mana жатка tovarlarimiz keldi. Bu Xitoyniki. O'zbekiston emas. Samarqand emas, mana Xitoyniki, mana 1 metri 10 ming so'mdan. Har xil bir 15 xil расцветка miz bor. Xo'p, endi qora poplinlarimiz keldi mana. 12 500 so'mdan. Xo'p, mono slim poplinlarimiz keldi. Slim. 7500 so'm 2 metri. 7,5 ming so'm. Ha, 2 Endi metri. necha bo'ladi bular? Yana 160 bo'ladi. Endi bir Mana. 60. Ina abunasi. 2 metri 15 ming so'm mana. 2 metr 15 ming so'm. Bexato, behisob o'lchab beramiz. Kelinglar, qani mana yerga mana. Готовый ga yangi toza tovarimiz keldi mana. 10 ming so'm 1 metri. Yana 175. 175 bo'ladi. Keyin 175. 175. Jazlaynlarimiz kelgan 10 ming so'm 1 metri. Har xil расцветка si, ranglari bor mana. Mana bemalol ochib, ko'rib, eni 1,5 metr. Bularni eni 1,5 metr. Ha, 10 ming so'm 1 metri. Xo'p, keyin yangi toza kelgan tovarlarimiz mana keldi mana. 1 metr 15 ming so'mdan. Mana tovlanib turadi. Rosa to'ychilarimizga mos, to'ychilarimizga bob. Keyin qadaqayimlarga u yoqqa bu yoqqa olib borgani ham mana ranglari bor. Bexato ranglarimiz bor mana. Расцветка lari ko'p. Расцветка lari bor. Bir 7-8 xil расцветка miz bor inshaalloh, Xudo xohlasa. Keyin anorlarimiz keldi. O'tgan safar tugab qoluvdi, talablarga binoan anorimiz mana eni 160 bo'ladi. 15 ming so'm 1 metri. Xudo xohlasa ranglari bor. Mana sekin ranglarni ham обзор qilib tashlab beraveramiz mana. 1 metri 15 ming so'mdan. Keyin poplinlarimiz keldi. Mana har xil расцветка sida 1 metri 10 ming so'm. 1 metr 10 ming so'm. 1 metri 10 ming so'mdan. Eni necha bo'ladimi? Eni 160 bo'ladi. Eni 160. 15-20 xil расцветка si bor. Keyin вышивка poplinlarimiz kelgan mana. Dim ajoyib mana вышивка poplinlarimiz 1 metri 17 500 so'm турецкий si. Bu Xitoy emas, O'zbekiston emas. Bir 5-6 xil расцветка miz ham bor mana. Bemalol olib, kelib, ko'rishib ko'raveradi. Keyin qoshli poplinlarimiz kelgan mana. Bir 15 xil, bir 120 xil, 120 xil keldi mana. Yana 160 bo'ladi. Toshlik poplinimiz 12 500 so'mdan. 1 metri. Mana yerda ranglarimiz bor. Shoy xili bor. Ko'p ekan bular. Mana 3D ga o'xshaganlarimiz ham bor mana. Bemalol ko'rib, mana tovlanishini ko'rib, tovarini ushlab ko'rib, bemalol olishaveradi. 12 500 so'm. 12 500 Mana so'm abonent. yana расцветка sini ham tashlaylik. Mana. Mana. 12 500 so'm. Shoyi xili. Shoyi xil gullari bor. Keyin anorligimiz ham bor mana. Dim chiroyli. O'tgan safar kelgan edi, probaga kelgan edi, tugagan edi. Mana anorligimiz mana tovlanib turadi, toshligimiz 12 500 so'm bular ham. 12,5 Keyin. so'm obunachilarni. Doim paplinlarimiz kelgan. Mana bu ham 12 500 so'm. Bir 35 xil расцветка si bor buni ham. Mana tovlanib turishini ko'ring. Bemalol. Buni ranglari. Ranglarimiz ham mana xili bilan, sorti bilan, rangi bilan bemalol kelib, ko'rib, Parlanib turadi. tovlanishini ko'rib, 3D ga o'xshaydi. Doim paplinlarimiz. Doim paplinlar. Keyin bir narsamiz kelgan. Hozir mana marketda tovarimizni ajoyiblari kelgan. Bir 185 xil kelgan. Mana 85 xil. 185 xil markizda tovarimiz kelgan mana. 17 500 so'm. Endi 180lik buniki. Endi 180 buni. Endi 180lik. 160lik emas bu. Mana. Mana. Bemalol ranglarni ko'rib, tanlab olib, Hayit bayramiga, Navro'z bayramiga olib, tanlab mana yerda yana bor boshqa bir расцветка lari bor mana. Расцветка lari ko'p. O'ta chiroyli 185 xil расцветка si bor. 185 xil расцветка. 17 500 so'm, 2 metr 35 ming so'm. 2 metr 35 ming so'm. Ina. Qoshligi ranglarimiz keldi. Neda bor bunday narxi? Mana. Mana qoshligi ranglarimizni 36 xil расцветка si keldi. 36 xil расцветка. Ha, tovlanishi ham ajoyib. 1.65 bo'ladi. Kamerada dim parlanib turibdi bu. Ha, 25 ming so'm to'ychilarimiz kelsa, to'ychilarimizga qaytib beramiz. Mana. Dim chiroyli, dim ajoyiblari. O'ta ham mana buni bo'lsa 1.85 eni. Mana qoshligi rangda, eni 1.85lik toza yangi chiqqanlari bular. Mana. Tovlanib turaveradi, bemalol mana. Eni ham enlikkina. To'ychilarimiz kelsa, to'ychilarimizga qaytib chiroyli qilib to'yga to'yanasi bilan qo'shib qilib beramiz. Mana. Bemalol kelib ko'rishib mana. Ranglari ham bir ajoyib chiroyli narsa. Ranglari dim xushroq ekan bular. Ha. Ranglari ham chiroyli, o'ta chiroyli. Mana shoyi gullik xillari ham kelgan mana. Bemalol qoshli gerangda shoyi gulligi. Mana bemalol ko'rib olishaveradi. Xudo xolasa narxlarni ham chiroyli qilib beramiz, ha. Monosini ko'rsatmabmiz, yangi chiqqanini, toza chiqqanlarini. Toza chiqdi. Toza chiqqanlari mana. Mana o'ta ham go'zal svet mana. Hozir anordan keyingi modda bo'lgan narsa mana shu bo'ladi. O'tgan yili anor bo'luvdi. Bu yil mana shu qoshli gerangimizni mana shu sveti modda bo'ldi. Bundan keyin hop bomboqlarimiz keldi mana. Turli xil bomboqlarimiz расцветка lari keldi mana. 17 500 so'm. To'ychilarimiz kelsa, to'ychilarimizga qaytib qilib beramiz, chiroyli qilib. Ranglarimiz bor. Bexato, bechiroyli. Mana har xil rangimiz bor. Kelgan odamni Xudo xolasa inshaalloh xursand qilib jo'natyapmiz mana. Mana bemalol mana ko'rib, tanlab mana tovlanishini ko'ryapsizlarmi? Bemalol kelib ko'rib olaverasizlar. Ranglari bor. Bir 25 xil расцветка si bor. Xo'p. O'tgan safar obzor qilganimizda bu narsalarimiz, atlasnoylarimiz tugab qolgan edi. Toza keldi yangi. Toza keldi mana. Hamma joyda 20 ming so'm. Bizda 12 500 so'm, 2 metr 25 ming so'm. 12,5 ming so'm. 12,5 ming so'm qo'yib yubordik. O'tgan safar ham sotgan edik. Bu safar ham mana ranglari bor. Mana. Juda ham chiroyli bo'lyapti. Двойка ga aytyapti, двойка ga ko'p ketyapti. Xo'p, keyin bir narsa olib kelganmiz. Hozir uni обзор qilamiz. O'ta zo'r narsa. Турецкий poplin deydi. Mana shu yerdan buyog'i, mana. Mana olib ko'rsataylik do'yinda haqiqiy do'yini. Mana bemalol корейский poplin deydi, mana. Orqalari ham mana o'ta chiroyli bosimi, mana. Mana 15 ming so'm metri. Metr 15 ming so'm. 1 metr 15 ming so'm. Xudo xohlasa расцветка miz o'ta ko'p. Расцветка lar dim ko'p ekan. Mana 78 xil расцветка si kelgan. Narigi ikkinchi места mizda, asosiy места mizda asosiy mana. Mana ushlab ko'rganda ham o'zi bilinadi. Mana orqalarini ham mana ko'rib ko'rasizlar. 15 ming so'm 1 metri. Endi mana 17 500 so'm markiza tovarimiz. Mana bemalol mana ko'rib, bular 15 ming so'm корейский poplin deydi. Mana bemalol ko'raverasiz. Oddiy poplinimiz ham bor opa, mana 12,5 ming so'mligi bor, 10 ming so'mligi ham bor. Bemalol tanlab ko'rib, keyin boshqa bir narsamiz kelgan mana. Готовый larga o'ta zo'r aytadigan narsa. Mana турецкий poplin deydi buni. Bu umuman boshqa narsa. Mana bemalol olib, ochib, ko'rib mana ko'rilaveradi. Buni ham расцветка si o'ta ko'p. Расцветка lar. 25 xil расцветка si kelgan. Mana bir ko'rsatib qo'yaylik. Mana kupra deydi o'zi asli. Mana готовый ga juda mos aytadigan narsamiz mana. Orqalarini ham ko'rib ko'rasizlar mana. Tovari ham o'ta ajoyib narsa. Sifatli tovar asosiysi. Lekin buni narxini kelganlaringda aytamiz, bu sir bo'lsa bo'la qolsin. Buni sir. Mana. Buni narxi o'ta chiroyli narx, o'ta go'zal narx. O'zlari ham, o'zi ham ko'ylakka, shalvari bilan o'tgan yili bir kelib turib, keyin to'xtab qolgan edi. Bu narsalar mana orqalari ham mana ajoyib stili. Endi yana toza keldi bu Mana. tovarlardan. Buni toza topdik. Ko'p kelgan. Faqat kelganlaringda narxini aytamiz, bu sir bo'lsin. Buni narxini aytmaymiz, sir bo'lib qolaversin. Sog' bo'linglar, tinch bo'linglar. Narigi места mizda ko'rishamiz. Obunachilar, Israillarning birinchi места sini geldik. Birinchi места si banda 9 этажный, 9 этажный past oladi. Ban tarafdan kelsa, ariyanda doğruda balık bazarı oladi. Balık bazarının yanında sitafor, sitafor, keyin banda giper oladi. Shunday kelsangiz yana ban tarafda Israillarning места si yana. Yani çapan tarafdan birinchi места oladi. İsrail qani endi birinchi места da Qani birinchi места ni endi boshladik обзор ini. Kelinglar, endi poplindan boshlaymiz. Poplinlarimiz, doim poplinlarimiz kelgan, o'ta chiroyli, o'ta ko'p ranglari. Mana 12 500 so'm. Mana shular mana. Yaqindan olib ko'rsataverasiz. Ranglari, расцветка lari, mana orqasini ham bir ko'rib qo'yishadi mana. Mana 12 500 so'm, eni 160 bo'ladi. 125 xili bor. Mana. Bemalol ochib, ko'rib, mana Yine abone olishaveradi. 12 500 so'm, 2 metr 25 ming so'm. Mana ranglarni, mana pastdan mana xohlagan цвет idan tanlab olishaveradi mana пачка sidan. Keyin yana bir ajoyibini biz narigi места mizda обзор qilmagan ekanmiz. Ajoyib расцветка si bor bu yerda. Buni ham bir 15 xil расцветка si bor. Mana. Mana. O'ta chiroyli narsa mana. 12 500 so'm. 12 500. 12 500 so'm. Endi poplinimizda qoshlilari bor. Qoshlilari kelgan. Qoshli poplinlarimiz kelgan. Mana. Shoyigul deydi. Mana. Bu ham 12 500 so'm. Mana yaqindan ko'rsatsangiz qoshini ko'rishadi. Mana. Qoshli poplilarimiz. Buni ham ranglari ko'p. O'ta ko'p. 12 500 so'm. 10 ming so'mligi bu yoqda, opa. Mana. Obunachilar. Mana. Yana 1,60 bo'lardi. Mana. 12 500 so'm. Xo'p, 12 500 so'm. Buni shoyigullikda ranglari ko'p. Mana. Bemalol olib, ko'rib, mana qoshlik 12 500 so'm buni ham. Shoyigullikda ranglari ham ko'p. Bir 25 xilmi, 30 xil ranglari bor. Bemalol kelib, tanlab, ko'rib olishaveradi. Keyin shoylarimiz bor. Kelgan, yana keldi. O'tgan safar tugab qoluvdi. Yana olib keldik mana. 50 xil turi keldi, 10 ming so'm 1 metri. 1 metr 10 ming so'm. 1 metr 10 ming so'm, ranglari o'zidan ham ko'p. Ranglari o'ta chiroyli ranglarimiz bor mana. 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 Ranglarimiz o'ta chiroyli ranglarimiz bor. Bog'chaga, maktabga juda ko'p ketyapti mana shu narsalar. Mana 1 metrini 10 ming so'mdan qilib qo'ydik mana. Navro'z bayramini hisobga olib yana olib keldik. Mana milliy kun, haftalik milliy. Endi poplinimiz arzoni 10 ming so'mligimiz mana. Bemalol tekshirib ko'rib olishaveradi. 10 ming so'm 1 metri. Mana. Buni ham ranglari o'ta ko'p. Xo'p. Mana. 10 ming so'm 1 metri. Bemalol ko'rib olishaveradi. Cheksiz buni soni. Soni cheksiz. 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 Mana. O'ta ham chiroyli, o'ta ham boshqacha nari kelgan. Mana o'zim xudo xolasa borib, набор qilib, mana orqalarini ham ko'rish olaveradi. Mana. Bemalol o'zlari ko'rib, kelib, g'arishlab ko'radimi, metrlab ko'radimi, bemalol ko'rib olishaveradi mana. Ketaverasiz. Aynan. Mana bemalol mana. 1 metr 10 ming so'm. Mana shu narsalarimizni, poplinlarimizni 1 metr 10 ming so'm. Endi kupralarimizni, xo'p, mana bu poplinimizni ham ko'rsatib qo'yaylik, anorlarni mana. Mana shu 10 ming so'mlik anorlarimiz mana. Yaqinda olib kelib ko'rsataverasiz. Buni ham cheki yo'q, cheksiz. Endi kupralarim, anaqalarimizni, mana xb tovarlarimizni. Mana narigi места mizda ozroq edi расцветка si. Bu yerda расцветка si o'ta ko'p. Bemalol kelib ko'rib, ha, yana bir yangiligimiz bor. Ana shu kuprani mana xb tovarimizni, markizamizni anorligi keldi. Anorligi o'tgan yil yo'q edi. Mana bemalol ko'rib, mana tovlanishni hisobga olib, ko'rib, enini ko'rib, bemalol olinaveradi. Ranglarimiz ham bor mana. Mana bemalol ko'rib olinaveradi mana. 12 500 so'm. Mana расцветка larimizni bemalol ko'rilaveradi, ko'rishaveradi. Mana xohlagan turidan, xohlasa tiger, xohlasa burchgullik, xohlasa mayda gullik. Mana mayda gulliklarimiz ham bor, o'ta chiroyli. Mana bemalol mana mayda gulda 55 xili bor. 55 xil расцветка si bor. Xo'p, endi tigerimizni ham ko'rsatib qo'yaylik a. Tigerda tigerimizni 14 xili bor. 14 xil tiger olib kelganmiz mana. Markiza tovarni. 17 500 so'm. 17 500 so'm. 17 500 so'm. Mana yerdan olib kelib ko'rsatib qo'ying mana yerda ranglarni mana. Mana ranglar, burchgullikmi? Mana shular hammasi mana shu kupra bo'ladi. Mana Расцветка lar. Xabar, расцветка miz bor. Xo'p, endi Bomboq tovarlarimizni naryoqda ham обзор qiluvdik. Bu yerda ham yana обзор qilib ko'ramiz mana. Mana ranglari bor. Ranglari cheksiz. Ranglari cheksiz. Har xil ranglari bor. Bemalol kelib, ko'rib mana to'ychilarimiz kelsa, xudo xohlasa to'y hisobini qo'shib poyi bilan qilib beramiz. Mana Hayit bayramiga, Navro'z bayramiga qilib, rosa chiroylilarni qilib olib kelganmiz. Bor. Buni ham cheksiz qilib qo'yganmiz. Bundan ham rosa borib kelib bosdik. Xohlasa mana bomboqlarimiz 17 500 so'm. To'ychilarimiz kelsa yana ularga qaytib qilib beramiz, chiroyli narxda qilib. Qaytiladigan yeri bor. Albatta, mana ranglarini ko'rib bemalol mana. Rosa olib keldik, xudo xohlasa inshaalloh. Mana. Xo'p. Endi qoshli yerangni turlarini tashlab ko'rsatamiz mana endi. 1 metr 25 ming so'm. To'ychilarimiz kelsa qaytib chiroyli narxda qilib beramiz mana. Mana. O'ta chiroyli qilib beramiz, o'ta narxni ham ya arzonroq qilib beramiz. To'ychilarimiz kelsa inshaalloh. Assalomu alaykum. Asal pushti ham olib qo'yinglar asallari bilan. 25 ming so'm mana. Biyimi tug'ilgan kuniga ham erga tekkan kuniga olib boring. Mana. Ranglarni ko'ringlar. Mana rasvetkalarimiz o'ta chiroyli. O'ta obzorlik. Mana bemalol mana tovlanishini ham ko'raverasizlar. 1 metri 25 ming so'm. Ranglari bilan, egalari bilan mana har xil gullari bilan kelgan mana. Mana rasvetkasiga narxini ham rasvetkasiga qarab chiroyli qilib, arzon qilib qilib beramiz. Xo'p. Zarligimiz bor. Nari места mizni ham ko'rsatdik, bu места mizni ham ko'rsataylik. Buni ham ranglari ko'p. 1 metri 15 ming so'm. To'ychilarimizga xudo xohlasa arzon qilib qilib beramiz inshaalloh mana. Bemalol kelib metrajimiz ham cheki yo'q bularni ham. Kelib olib ketaverasiz aynan. Bemalol olib kelib bosib olib ketaverasizlar. Anorlarimiz 15 ming so'm. Mana. Bemalol ko'rib olaverasizlar. 15 ming so'm anorlarimiz. Anorni yana bir turi kelgan qoshligimizdan. Mana nari места mizni ko'rsatmabmiz, uzr. Mana. 15 ming so'm 1 metri. Mana o'ta ajoyib. Orqalari ham mana qora цвет idan. Orqalari ham красивый. Oq цвет dan emas, qora цвет dan. Oldinlari oq цвет kelardi, endi hozir qora цвет kelyapti. Mana anorimizni qizili ham bor. Qizil anor so'raganga mana bemalol ko'rib olinaveradi. Bu ham orqasi qora цвет dan. Xo'p. Endi shoyilarimiz bu ham orqasi qora цвет dan mana. 1 metri 12 500 so'm qilib tashladik. Buni aksiya tushirdik. 15 mingdan kamga bermayotgandik. 12 500 so'm. Aksiyalar Ranglari bor. so'm olib ketaverasiz. Olib Mana. ketaverasiz aynan. Xo'p, rasvetkalarni bemalol ko'rib olaverasizlar. Mana. Mana qoshi bor buni ham. O'zi emas. Qoshlik. Qoshi. 12,5 ming so'm. 12,5 ming so'mga tushirib qo'ydik mana. Olaversin mana. Bo'lsa xalqimizga bo'lsin. Mana. Mana buni geranimiz, qoshli geranlarimiz 15 ming so'm mana. Bemalol so'm. Ranglari bor. Har xil rangini tashlab ko'rsatib beraveramiz mana. Bu yoqda rulonlarimiz bor. Qoshli geranlarda 15 ming so'm mana shular. O'ta chiroyli mana tovlanib turib ko'rib olinaveradi. Qaysilar? Qaysilar? Anorlarimiz 15 ming so'm. Mana qoshli geranlarimizni. Bemalol ko'rib olaverasizlar, tovlanadi bu ham 15 ming so'm. Bemalol ko'rib olaverasizlar. Xo'p, yana Turkmangulli deganlar narsamiz bor-da. Har safar ko'rsataman deb ko'rsata olmayman. Mana orqasi qora xilidan. Orqasi qara. Bu ham 12 500 so'm. 12,5 ming so'm. 15 ming so'm sotuvdik. 12 500 so'm. 35 xil расцветка si bor. Xo'p. Yana qaysini qo'yib beray? Xo'p. 10 ming so'm. 10 ming so'm. Begoyimlar 10 ming so'm. Yine obunachilar 10 ming so'm. Mana pechati bilan ranglari bor. Xo'p, Ranglari bor ekan. Velourlarimiz ranglari bor, turlari bor. 7500 so'm. 2 metr 15 ming so'm. Buni ham bir 35-40 xil расцветка si bor. O'tgan safar tugavdi. Kecha kuni yana olib kelib qo'ydim. Buni ranglari kelganiga xudo xolasa 3 kun bo'ldi. Mana Yine bemalol ko'rib, mana 7500 so'm. Ko'rinishi ham qo'shib qo'ygan. O'ta chiroyli. Keyin однотонный bir narsa olib keldik. Ko'rsatinglar mana shuni. O'ta go'zal, chiroyli, yaxshi narsa. Muhimi Mana. sifatli. 1 2 3 4 5 6 7 8, naryoq tarafda ikki xilini tashladik. 10 xil расцветка si bor. 10 xil. Ha, tikuvchilarimizga 1,75 рост i. Eni. Tovari ham o'ta ajoyib, chiroyli narsa. Mana. Buni erta shalvar qiladi ayollar. Shalvarga tikiladigan narsalar. Mana 10 ming so'm qilib qo'ydik 1 metrini. Toshkentda o'zi 20 ming so'm. Mana shuni 1 metri. Оптом ga yana. Ranglari bor. Mana. Растушёвка rangi bor, молочный mana. Ochib qo'yganmiz mana. Mana. Yine. 1 metr 10 ming so'm. Narigilarimizdan emas, коричневый lardan emas. Mana диодный свет i bor. Mana. Yaqinroq olib keling. O'tda ham go'zal, o'ta ham chiroyli narsalar mana. Mana shuni sheriklari 10 ming so'm. Sheriklari 10 ming so'm 10 ming so'm. Obunachilar. Tikuvchilarga juda zo'r aytyapti. Buni ko'ti to'xtamayapti orqasi. Olib ketsangiz bo'ladi. 10 ming Xo'p, so'm. Naryoqda обзор qilganimiz mana doyinimiz deganidik. Mana 15 ming so'm deganidik-ku. Стойка qilib. Mana shu qolgan расцветка si bor. Menda mana shu yerda turibdi qolgan расцветка lari. Mana o'ta chiroyli. Mana orqalarini ham ko'raverasizlar. Yine. Mana. Orqa oldi o'ta zo'r, zamonaviy, chiroyli. Ranglari cheksiz, behisob. Ranglarni ko'raverasizlar. Ranglari ko'paygan. Kelib aytasizlar, ranglarni beramiz mana. Orqalari mana. Ko'rib bemalol aytaverasizlar. Bu турецкий poplin deydi. Doim poplin deydi. Poplinni ranglarini topmanglar desangizlar, gap topib beradi. Topamiz, bor. Necha xil расцветка si bor uni? Boshladingmi? 25 xil расцветка si bor. Behisob. Bemalol kelib, mana uni rangidan deb, o'zida materiali bo'lsa, bir g'arishmi, bir chimdimmi, mana цвет dan desa, shu цвет dan xudo xolasa inshaalloh topib beramiz. Topib beradi. Bor. Buni ko'ylak, готовый ko'ylak yo oldi tugmalik, мужской yoqalik qilib turib, shalvar qilib, tiksa o'ta chiroyli, zamonaviy, o'ta go'zal, zo'r chiqadigan narsa. Hayit bayraminglar bilan, Navro'z bayraminglar bilan hamma butun O'zbekiston, butun dunyo musulmonlar bayrami bilan hammalaringni tabriklaymiz. Sog' bo'linglar, salomatchiliginglar kerak. Sog' bo'lishga majbursizlar. Kelib turinglar. Обзор larimizda ko'rinib turinglar. Like bosish qo'llaringni ortmasin. Videomiz shulardan iborat edi. Video kimga foydali, keyingi videoni 12 yarim. Olmasi uchun like, подписка bosib qo'yasizlar degan umiddaman. Hammaga xayr, sog' salomat bo'linglar.